Müslümanlar İdarası Ramazan Hayiti boyunca bayonot berdi. O'zbekiston musulmonlari idorasi Ramazon hayitini 1-kuni Shavvol hilolini kuzatish bo'yicha xabarnoma e'lon qildi. Unga ko'ra, idorada Ramazon oyini munosib kutib olish, islom dini tartib-qoidalari asosida yangi oyini kuzatish bo'yicha taniqli ulamolar va malakali mutaxassislardan iborat ishchi guruh tuzilgan. Guruh Ramazon hayitini 1-kuni Shavvol hilolini astronomik tahlillar hamda xorijiy davlatlardagi mutaxassislar bilan hamkorlik asosida kuzatib bormoqda. Ushbu ishchi guruh kuzatish natijalarini O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolari kengashiga taqdim etadi. Ramazon hayitining 1-kuni haqidagi ma'lumotlar ulamolar kengashi tomonidan ko'rib chiqiladi va tegishli xulosalar qabul qilinadi. Ma'lumot uchun O'zbekistonda Ramazon oyi 2-aprelda boshlandi va 1-maygacha davom etadi. Oy ko'rinishida o'zgarish bo'lmasa, Ramazon hayitining 1-kuni 2-mayga to'g'ri keladi.